Assalomu alaykum, Sobir aka. Vaalaykum assalom. Yaxshimisan? Toychoqni minib olib ishdan qaytyaptilarmi? Ha, endi. Seni ham umring ikkita g'ildirakni ustida o'tib ketyapti-da. Ha, endi nasib. Eshitishimga qaraganda hajga navbating kelibdi. To'lashga mablag'ing yo'qmish. Alloh chaqirgan bo'lsa boramiz. Pulni ham toparmiz. Sobir aka, agar sharoit ko'tarmayotgan bo'lsa, navbatingizni hoji akamga berib qo'ya qoling. 3-4 so'mlik bo'lib qolardingiz. Ikkita g'ildiragingiz ham to'rtta bo'lardi. Hajga pora berib borilmaydi. Nasibsa boramiz. Agar borolmasak, bizdan keyin navbatda turgan odam borar.